Assalomu alaykum qadrli Godovar muxlislari. Demak, bugungi videomizda biz Alfheim'da Freyrn uchun maxsus qurilgan haykal missiyasini ko'rib o'tarkanmiz. Chunki aynan shu haykal missiyasini bizlar ochmasak, bizga boshqa bir yana qo'shimcha bir sirli missiya va yashirin nima artefaktlar yoki yashirin bir resurslarga bizga yetishimiz qiyin bo'ladi. U narsa ochilmaydi. Demak, quyidagi joyda biz mana Freyr haykalini yonida bir nechta kristallar yashiringan, o'sha kristallarni joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Demak, quyida qanday qilinishi. Demak, biz kristallarni shu joyga joylasak, bu o'sha Freyrni haykaliga nur taratib, xuddi shunday ko'rinishga ega bo'lar ekan. Demak, biz endi ikkinchi tomondagi kristallni ham qo'yishimiz kerak ekan. Mana ko'rib turganingizdek, ikkinchi tomonda kristalni qo'yganimizdan keyin bizda mana qumda yashirin bir nimadir paydo bo'ldi. Bu o'sha xuddi shunaqa bir nechta kristallar jamlanmasining markazida yashirin resurs joylashganligini anglatadi. Oldin agar bu missiya bajarilmasa, shunday kristallar bizga ko'rinmaydi. Aynan hozir missiya bajarganimiz uchun endi bizga kristallar ko'rinar ekan. Mana qarang do'stlar, ko'rib turganingizdek, mana kristallar markazi joylashgan. Biz ularni olib borishimiz bilan bizda mana ko'rib turganingizdek, bizda yana yashirin bir missiya ochildi. Ya'ni sirli sahro eshigi. Bu orada esa biz bir kichkina yana bir boss jangchamizni ham o'tkazib olarkanmiz. Esingizda bo'lsa, biz bu boss jangini aktivatsiya qilishimiz uchun bizga bir sirli artefakt kerak bo'ladi. O'sha relikni biz qayerdan topishni ham oldingi o'sha sirli boss janglari degan videomizda ham bu haqida aytib o'tgan edik va u narsa Midgardda joylashgan va uni olishimiz uchun bizga nayzani oldin qo'lga kiritishimiz kerak bo'lar ekan.
Demak, trollni yengganimizdan keyin endi biz o'sha sahro eshigi missiyasida yashiringan ikkinchi kalitni qidirishda davom etamiz. İkinci kalit ham xuddi shunday kristallar markazi joylashgan bo'lib, aynan mana shu joyda joylashgan ekan. Endi ikkala kalit qismlari butun bo'ldi va biz endi bemalol o'sha sirli eshikka qarab borishimiz mumkin ekan. Demak, sirli eshikka shunchaki tezda borib bo'lmaydi, bizda ozgina mehmonlar kutib turgan bo'ladi. Demak, yo'lda bizda oq elflar qarshi oladi va ular bilan ozroq jang qilamiz. Agar ozgina ehtiyotsizlik bo'lsa, siz ko'rib turganingizdek dead bo'lasiz. Demak, oq elflarni yengganimizdan keyin biz o'sha to'g'ridagi darvozaga borar ekanmiz. Demak, to'g'ridagi eshikka o'sha kalitni suqqanimizdan keyin esa bizda sirli harakat va undan keyin ko'rdingizdek ulkan shohdor maxluq yugurib chiqar ekan. Demak, biz bu antiqor maxluqimizni antiqor usulda mag'lub etamiz. Ha, bechora mahluqqa hatto runik himoya ham yordam bera olmadi. Mana demak, hozir shu bilan bizning videomiz ham, missiyamiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Yana keyingi videoda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.